2-3 gün oldin bir narsani guvohi bo'ldim. Men shunda e'tibor berdim va bu haqida sizga yetib bermoqchiman. Bir qiziq narsa-da. Mashinada transportda ketayotgan haydovchi hayoli boshqa narsaga berilsa, ostanovkasidan o'tib ketib qolyapti, birov aytgan narsani eshitmay qolyapti. E'tiborsizlik qilyapti-da. Hamisha e'tiborli bo'lganda boshqa narsada xayol suryapti, uning fikri bo'yi o'sha payt boshqa narsa chulg'ayapti. Va bu narsa uni yo'lda harakatlanishga xalaqit qilyapti, to'g'ri harakatlanishiga. Yo'q, keyin u diqqatini jamlab oldi-da, diqqatini jamlab olgandan keyin hali yo'lini davom ettirdi, yaxshi keta boshladi u yo'lga. Bu qaysi joyga qanaq qilib ibrat oladigan hikmati qatta deganingizda, har bitta ish qilayotganda, mana shu ko'chaga chiqqaningizda ham, mashina haydayotganingizda, siz o'y fikringizda, xayolingizda o'sha mashinani haydashda, to'g'ri boshqarishda bo'ladi. Endi ovqatlanishga kelgandachi, nima uchun ovqatlanishga kelganda bu haqida faqat ovqatlanish to'g'risida o'ylamaysizlar, o'y fikringizda boshqa narsa to'g'risida ketib qoladi. Va bu o'z navbatida ovqatlanish jarayonida o'zini fazalari bor, ya'ni jarayonning etaplari. Inson shu ovqat ko'rganda, hidini sezganda, bo'lmasmi? Hali qoshuvlarni, kosadagi urilishini taq-taq-taq qilgan o'zida ishtahasi ochiladi. Ovqatlanish jarayonida ham xuddi shunaqa narsa. Ya'ni sizni o'y fikringiz, fikrlashingiz, ovqatni tarkibi nimadan tashkil topgan? Shu berilgan bizaga ne'matning tarkibi mana kartoshkami ichida, go'shtmidi, suvimidi, pishirilgani tuzimidi, ichidagi zelinmidi, qiymasimidi, ana shularni analiz qilib e'tiborni yeyishimiz ovqatni yaxshi hazm qilishlarida bitta faktorlardan bittasi bo'ladi. Lekin ovqatlanishimizni to'xtatuvchi, ovqatlanishni hazm qilishini, ovqatlanish emas, siz mexanizmga yeyaverasiz to'ymagandek bo'lib, lekin o'sha ovqatning oshqozonda yaxshi hazm bo'lishini ta'minlanishda bittasi shu kayfiyatingiz. Ovqat yeyotganingizning kayfiyatingiz. Qanaqa kayfiyat bilan yeyapsiz? O'sha payt birov sizni asabingizga tiyyaptimi, yo'qmi? O'sha payt hamon siz ishingiz haqida o'ylayapsizmi, yo'qmi? Bitmagan ishingizni bitirmoqchimisiz? Ovqat yeyapsiz-da, lekin o'sha bitmagan ishingizni bitirmoqchi bo'lasiz. Bu bilan siz o'zingiz sog'lig'ingizga zarar yetkazasiz. Ya'ni kuchli aqliy mehnat ovqatlanish vaqtida, kuchli zo'riqish, stresslar, bular hammasi ovqatni oshqozon ichak traktida turib qolishi sabablardan bittasi bo'lishi mumkin. Mana shu fiziologiya kitobida mana shu narsa to'g'risida aytib o'tib ketilgan. Endi bu tomoq burun quloqqa aloqasi qanaqa? Ovqat yegan ovqatingiz yaxshi hazm bo'lmagandan keyin, yaxshi parchalanmagandan keyin, glyukoza to o'sha glyukoza bilan fruktozagacha, yog'lar o'zini shu parcha-parchasigacha, oqsil aminokislotalarigacha parchalanmagandan keyin yaxshi hazm bo'lmaydi, yaxshi o'zlashtirilmaydimi? Immun tizimiga va umuman organizmga shu narsalar yaxshi yetib bormaydimi? Demak, immunitet pasayishiga sabab bo'ladi. Va bu o'z navbatida bolangizni tez-tez kasal bo'lishidan sabablardan ham bittasi bo'ladi. Endi siz aytishingiz mumkin, mani bolam aqliy mehnat bilan shug'ullanmaydi, telefon o'ynab o'tirgan bo'lishi mumkin. Yoki stol atrofida unda-munda yig'ilib qolgan ota-onalar o'zini bolasini o'tirganiga bee'tibor bo'ladi-da, ayrim holatda
bitta bu konflikt deydi. Shu bolalarning ota-onasining o'rtasida so'z o'yini bir xilda azgina tortishuvga sabablardan bittasi bo'lib qolishi mumkin. Hazil mutoyiba bilan bo'layotgan tortishuv bo'lishi mumkin, lekin 2 yashar, 3 yashar bola bu narsani tushunmay qolishi mumkin. Va bu o'z navbatida simpatik nerv sistemasini bosh bo'ladi. Ko'proq ishlashiga va bu o'z navbatida oshqozon ichak traktini ovqat hazm qilish jarayonini turg'unligi sabablardan bittasi bo'lishi mumkin. Siz aytasizki, nega deysiz mani bolam tez-tez kasal bo'ladi? Nimaga mani bolamni ishtahasi yo'q? Mana sabablardan bittasi, immunitet pastligining sabablardan bittasi. Nimaga bolasiz ishtahasi yo'qligidan sababi bittasi. Nima uchun ovqatlanish jarayoni shu 10 minut bo'ladimi, 15 minut bo'ladimi? Shunda komfort vaqt, komfort sharoit yaratib berish. Na faqat o'sha oilangiz a'zolariga, bolalaringizga qanchalik ahamiyatga ega. Ularning immunitetini tiklanishida, immunitetini saqlanishida, kasal bo'lmasligida o'sha yarim soat ovqatlanish jarayonida juda bo'lmasa bir oz sabrli bo'lishimiz katta masalan yechimlardan bittasi beradi. Ovqatlanish jarayonida demak biz butun hamma borliqni unutishimiz kerak. Butun insoniyatning muammosini biz hech qachon hal qila olmaymiz. Shu vaqtini ham shunda qarasangiz bir 10 minut, nari borsa 15 minut bo'ladi ovqatlanish jarayoni. Eng uzoq. Bundan yo'g'i cho'zilmaydi. Bir kunda 45 minut bo'ladi. Ne kadar muhimligini şu da bize bilmemiz. Fermentlerin işleyişi, ovqat hazm bo'lishi, ularning hamma jarayonini her bir etapida şu iki xil nerv, bittasi yashil chiroq bu parasimpatik, qizil chiroq bu simpatik. Qizil chiroqning yonishiga sabab şu tashqi stress, kunni sovuq, birdaniga o'sha sovib ketish bu ham ta'sir qilishi mumkin. Asabiylashish. O'zingiz ovqatlanayotgan jarayoningizda hamon ishingiz haqida o'ylashingiz. Siz hali ham o'sha ishingiz ichida yuribsiz, muammoni yechmasiz. Mana shu 15 minut davomida shu narsadan voz kechvoring. Agar oshqozon osti bezidan voz kechish xohlamasangiz. Agar shu jigaringizdan, o'pkangizdan voz kechish xohlamasangiz. Agar kelajakda qandli diabet degan kasallikni orttirish xohlamasangiz, mana shu 15 minutmi, 20 minutmi o'zingizni ovqatlanish jarayoniga shu ajrating o'zingizni vaqtingizni. Bu kelajakdagi bolangizni ham sog'lig'ini, bolangizni ham immunitetini va o'zingizni ham sog'lig'ingizni va o'zingizni ham immunitetingizni saqlab qolishda muhim ahamiyat kasb etadi. Pavlov o'tkazganda shartli, shartsiz reflekslar bo'ladi-yu. Ovqatlanish jarayonida bu narsa ovqatlanish vaqtida ayrim masalada tortishuvlar ham shartli shartsiz refleks bo'lib ham bog'lanib saqlanib qolmasin. Hali televizor ko'rganda yoki biror bir narsani qilganda, biror bir ikkinchi ishga bog'laganda o'sha narsa vujudga kelganda organizmda ovqatlanish jarayonida biror bir masalani hal qilish, tortishuvlarga sabab bo'lish mana mashi shartsiz reflekslardan bittasini keltirib chiqarishlari ham mumkin. Demak, kun davomida 3 mahal ovqatlanadigan bo'lsa, 10 minutdan bo'lganda ham 30 minut, 15 minut bo'lganda ham 45 minut soatiga qarab qo'yiladi. Shu vaqt jarayonida tinchlik, xotirjamlik bilan ovqatlanishga harakat qilinglar. Salomat bo'linglar, kasal bo'lmanglar.